Ha, mososaramay o'la, pipalarni kelin tarafdan kutib qoldi. Dada, endi shashiltiryapsizmi? 31 ga kirib uylantiryapsiz, bilasizmi? Oyoq kiyimingizga so'magan narsam qolmadi. Petrushkagacha soldim. Hozir lopdan beraman. Sharmanda qilma, mahallani oqsoqollari kelyapti. Dada, mahalla oqsoqollarimiz jo'ralar bo'ladi shular. Ye, 95larmi? Ha. Tarixingdir ming asrlar. Yigitlar, nima muncha kech qoldlaring, ey? Yaxshimisan, jo'ra? Sizlar to'ylarga Bo'larkan-ku, ey. Chollarga 10 ta mastava. Ye, mana yosh ko'rinadigan sinfdoshlaring bor ekan-u. Assalomu alaykum, aka. Kelin bo'lsin, dadam grijasi tushib qoldi, uzr. Jo'ram o'lib bo'ladi, dada. Ha, sen ham yetib olasan, o'g'lim. Qaydan jetaman? Agar bolam 10 yosh bo'lib tug'ilsam, bularga jetalmayman, orqada qolib bo'ldim. Nima qilay hozir? To'y to'xtataymi? Ey, ey! Jo'ralar, nima o'ynayapsiz? Sizlar to'ylarni kuchukda o'ynaganman-ku men. U paytlarda o'ynaydigan yoshda edik. Hozir kam ketib likillamaymiz-ku. Qarab tur, kuchukman borkan, ana shu seni to'yingda o'ynaganimga rozi emasman. U bo'ldim, bu bo'ldim, oxiri xotinli bo'ldim. Bolam, poyandoz tortmaysizlarmi? Ha? Ha, jo'ra, tezlashtir, oyog'im bo'lmaydi mana. Xo'p, mayli, kim poyandoz tortsa, ana shu birinchi o'g'lini uylantirsin. Jo'ralar, kassan pulni berayin, ZAGS mashina pulini berib yuboray. Qobul, sen 1 600 000 so'm ber. Ha, mani to'yimda 120 000 so'm bergan eding-ku. Vaqt go'sht kilasi 12 000 so'mda. Tirriqlik qilmanglar, Ha, beringlar. bo'pti, bo'pti, olasan go'shtingni. To'xta, 2 minut vaqting ketadi, eshit. Moshxo'rdan yedirasan, asalni yalatasan. Osh yediraman, sho'rva ichiraman, shu xola-xola o'ynab o'tiraman. O'zi shunda ham kech qoldim men, tushunyapsanmi? E, jo'rlan bola maktabga boryapti. Eshit, Lalaku Premium. Sen uchun birinchilardan sotib oldim. Bu yangi qadoqda ish, ol. Juda yaxshi bilaman Lalakuni. Namlikni o'tkazmaydi, allergiya chaqirmaydi, bola mazza qilib uxlaydi. Xalaqit bermanglar, shu bolagacha jetib olay. Kuyov men kelinni ammasiman. E, o'tkir. Rohat sinfdosh. Ye, onasini yemsa shunchalar kech uylanayotgan, endi toza yem bilindi bor-ku.